alaykum aziz yurtdoshlar hamda teletomoshabinlar hamda TV telekanalining bir-biridan qadrdon bo'lgan ashaddiy muxlislari. Efirda o'zgacha kayfiyat ko'rsatuv sizlar bilan men Bahromjon Aribbay hamda Ozoda Sobirova. Assalomu alaykum yaxshilar. Sizlar bilan TV telekanali orqali o'zgacha kayfiyat ko'rsatuvda ko'rishib turganimizdan bag'oyat xursandmiz. Ozoda ham bugun ko'rsatuvimizga mehmon chaqirganmiz. Marhamat tanishtirsangiz, bugun kimni chaqirdik? Bugun ko'rsatuvimizga siz aziz teletomoshabinlarning kayfiyatini ko'tarish uchun xonadoningizga o'zgacha fayz bag'ishlash uchun barchamiz uchun tanish bo'lgan elimiz suygan san'atkor, yosh iste'dodli xonanda G'ayratjon Yangibayevni taklif qilganmiz. Assalomu alaykum G'ayratjon aka. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Rahmat. Ko'rsatuvimizda sizni ko'rib turganimizdan bag'oyat xursandmiz. Tashrifingiz uchun rahmat. O'zgacha kayfiyat ko'rsatuv hozir sizni bir-biridan qiziqarli bo'lgan shartlar kutmoqda. Keling, o'tirib joylashib olsak. G'ayratjon aka, yana bir bor ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. O'zgacha kayfiyat ko'rsatuvi. Ko'rsatuvimizda 3 ta sharti bo'ladi. Bir-biridan qiziqarli an'anaviy shartlarimiz. Lekin biz shartga o'tishdan oldin siz bilan tanishib olsak, o'zingiz haqida muxlislarga, tomoshabinlarga ma'lumotlar berib o'tsangiz. Avvalambor assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz muxlislar. Bahromjon, azizi singlimiz. Men Amdaryo tumani Chaykul Ufida tug'ilganman. İsmini tanıştırış gerek olsa G'ayratjon Yangibayev bulamam. Şu 1991 yıl 19. oktyabrda tug'ilganman ben. Sanatkorsiz. Sanatkorimiz ha. 2007 yıl Nukus Ko'rkamlar Kollejida rubob yo'nalishi bo'yicha o'qiganman. 2010 yıl bitirganman. G'ayrat aka, sanat sohasiga kirib kelishingizga kim sababchi bo'lgan? Yoki oilangizda sanatkorlar varmı? Sanat sohasiga kirib kelishimdan endi kichkina paytimdan qiziqqanman bu san'atga. Endi azjaji bu bolalarning hammasi ham shu san'atga qiziqadi. Endi san'atkor endi o'zimni akam, ukamlarda yo'q. Opamda, akamlarda ham unaqani yo'q. San'atkor emas, lekin doyalarim san'atkor bo'lgan. Akamning akasi, u farzandlari san'atkor bo'lgan. Endi xalqimiz taniydi Umarbek To'rayev degan doim bor. İkram akam bor. O'shalar san'atkor. Kichkina paytdan qiziqib shu 2007 yil shu san'atga kirib kelganman. Shu shaharchilikka tushib ustozim Azamatjon Jumaniyazov, o'zim doim Umarbek To'rayev, Ilhom akamiz, Xudoy berganim, Aybek akamiz bor. San'at ustozlarimiz ko'p. Endi Davronbek Abdullayev sanasaq, ha, ko'p sanasaq endi. Demak, san'at sohasiga kirib kelishingizga qiziqishingiz sabab bo'lgan. Ha, qiziqishim. San'at sohasiga kirib kelishingizdan maqsad nima bo'lgan? Yoki bu shunchaki hobbimi? San'at sohasiga kirib kelishimdan maqsad endi har kimning o'zining oldiga qo'ygan maqsadi bo'ladi. Men qaysi bir kasb tanlamaylik, bu xalqimizga xizmat qilish. Ha, birinchi navbatda yaxshi kunlarda xalqimizga xizmat qilish bu ustozlarimizning eldan olqish olib ota-onasiga rahmatlar olganini ko'rib biz ham shu xalqimizga xizmat qilaylik. Ota-onamizga rahmatni olib kelaylik. Elga tanilaylik deb shu niyatda bu narsani ham qiziqishda bu yaxshi ko'rganimdan kelib chiqqanda bu. Yaxshi ko'rgan ishingiz shu san'at. San'atga bo'lgan mehr. Mehr, san'atga bo'lgan mehrdan. Keling G'ayratjon aka, qisqa savol javoblarga o'tsak. Adashmasam, sizni Aldadi yor qo'shig'ingizga klip olingan va u YouTube'ga joylangan. Adashmasam, 2 milliondan o'tib ketgan menimcha prosmotri. Ko'rdingizmi o'zingiz ham? Ha, ko'rganman. Ha, 2 milliondan o'tib ketgan. Xo'sh, bu qo'shiq haqida aytib bersangiz, klip jarayoni qanaqa bo'lgan, bu qo'shiq qanday yaralgan? U nima sababchi bo'ldi 2 millionga 10 oy ichida? Adashmasam, hali 1 yil bo'lgani yo'q klipni olganiga. Xo'sh, qanaqa bo'lgan? Bu qo'shiq Atabek Ahmadov degan ukamiz, endi shogirdimizning she'ri, o'sha ideyani o'sha yaratgan. Demak, g'oya muallifi. Ha, Atabek Ahmadov g'oya muallifi. Ikkalamiz o'tirib qoldik, madaniyat uyida ishlaymiz. Ikkalam shu qo'shiqni eshitib qolganman, shuni shu qo'shiqni menga ber, she'ringni, ideyangni. Qo'shib olib chiqing deb ukama taklif berdim.
Bo'ldi usta, aka aytchanglaydi. Timurbek Shamsiddinovdan ukam bor shogirdim, o'shanga studiya birga ishlashamiz. O'sha bilan qo'shiqda ishladik. Endi bir ikki to'ylarda ijro qildik. Xalqimizga yoqdi. Toshkentga to'yga borganimda klip olish maqsadida ketdik, ham to'yga ham bordik. O'sha payt Boburbekdan Toshkentda klipmeker do'stimiz yordam bergan. Endi bu omadmi, nimami, u promoter u bilmaganmi, u qancha promoter bo'ladi. Lekin xalqimizga o'sha qo'shiq zo'r ma'qul keldi. Haqiqatan zo'r qo'shiq bo'lgan, klip ham, boshqasi ham, g'oyasi ham ajoyib tarzda bo'lgan. Balkim shu hammasi joyida bo'lgani uchun ham bo'lishi mumkin 2 million promoter. Sizni bu bilan tabriklaymiz, omad tilaymiz keyingi ishlaringizga. Lekin kuzatyapman, undan keyin menimcha yangi qo'shiq chiqmadi. Bunga sabab nima? Yoki chiqdimi, men eshitmay qoldimmi? Ya bundan keyin chiqdi, lekin klip olishga nima bo'lmay qoldi. Klip yili ololmayapmiz, undan keyin chiqdi lekin. Sir bo'lmasa qo'shig'ingiz nomi? Qoraqalpog'imda ishlab chiqardik. Bebafo degan qo'shiq chiqardik. Endi Palvonlar degan, Mang'itim Palvonlar degan qo'shiq chiqardi. Endi ularni undan keyin yangi yilda aytib chiqdik. Bittasini Yoshlar ittifoqi, Yoshlar kunida aytib chiqdik. Lekin ularga klip olish nima bo'lmadi-da. Demak, yaqin kunlarda premyera kutib qolamiz. Xudo xohlasa, nasib qilsa premyerani kutib qolasizlar. G'aratjon aka, meni shunaqangi bir savol qiziqtiryaptiki, aynan meni qiziqtiryapti. Balkim teletomoshabinlarni ham qiziqtirayotgan bo'lishi mumkin. Shu kungacha to'yga tekinga chiqqanmisiz? Endi tekinga to'ylarga borganmiz. Endi bir insonga yordam qilsang, uni aytish kerak yo'q. U savob ish bo'lmaydi-da. Lekin bo'lgan ko'p. U bitta ikkita emas, ko'p bo'lgan. Ha, pulim yo'q degan to'ylarda ham ketganmiz. Keyinchalik olib kelib bergan, bittalari qolgan. Uni nima qilish kerak emas, ko'z qilish kerak emas. Endi savob ishni aytishdan kerak yo'q. Endi bo'lgan. Lekin tekinga to'ylar ham bo'lgan. Endi bundan keyin ham xalqimizni shunda masalan farzandlarini uylantirishga sharoit bo'lmagan xalqimizda masalan shunaqa shunaqa o'shalarga ham yordam beramiz degan bundan keyin ham niyatlarimiz bor. Mana karantinlar ochilib ketsa, mana o'shandan keyin Xudo xohlasa nasib qilsa qo'limizdan kelgan yordamimizni qilamiz. Rahmat. Albatta sizni karantindan so'ng to'y tomoshalarda yaxshi kunlarda kutib qolamiz. Rahmat. Xayrat aka, navbatdagi savolim shundan iboratki, qo'shiqlarni nega cover qilmaysiz? Ijodingizni kuzatganimizda hech coverlarga ko'zimiz tushmadi. Ya'ni ko'p yoki qiziqmaysizmi, bunga qarshimisiz? Ijtimoiy tarmoqlarda chiqdi, ko'pchilik cover qilib, boshqa qilib, shuni nazarda tutyapmiz. Ya, unaqa qiziqmayman, lekin shu ashula chiqdimi, xalqimizga manzur bo'ldimi, uni bunaqa qilib, bunaqa qilib aytish kerak emas. To'g'risi bu ustozlarning qo'shiqlarini ham cover qilgan to'g'ri emas. Nima sababdan bo'ldi? Endi u qo'shiqni ustoz chiqardimi? Ustozni masalan mehnati singan unga. Uni ustozni qo'shig'ini xalqqa o'zi yuragimizga kirib bo'lgan u. Hammaning yuragiga kirib bo'lgan. Uni o'zgacha qilib cover qilgan bilan uni bilmasam uni qo'shiqni buzadi bo'lgan. Lekin shunday qo'shiqlar ham borki, cover varianti asliga ko'ra ko'proq muxlislarga manzur bo'lib kelyapti. To'g'ri, endi bu yoshlarga to'g'ri keladi, lekin albatta ko'pchilik. O'zi yoshlar, endi san'at institutiga kirganlar, qo'shiqqa qiziqqanlar bu cover qilib chiqadi albatta. Cover qilganda buni boshqa instrumentda chalib aytsa bo'ladi. U qo'shiqni hozir rep qilyapti-da, rep. Rep yo'nalishida cover qilyapti. To'g'ri kelmaydi. Boshqa instrumentatsiya yerda boshqacha sal usulni boshqacha yo'nalishga tushirsa bo'ladi, lekin rep qilib tashlamas kerak-da. Uni rep qilib tashlasa u qo'shiq buziladi bo'lgan. Xayrat aka, sizni ijodingizdagi qo'shiqlarni shogirdlaringiz yoki boshqa ijodkor xonandalar cover qilsa, bunga munosabatingiz qanday? Endi nima desa bo'ladi, bu qo'shiqni xalqimizga yoqsa munosabatim yaxshi. Endi xalqimizga yoqmasa endi munosabatimiz yomon bo'ladi. Cover qilishdan oldin sizdan so'rashdi. Qarshilik bildirasizmi yoki ularni qo'llab-quvvatlaysizmi? Ruxsat beramiz, endi biz shu men tayyorlab shu men ijodimga
qiziqib, hurmat bilan, hurmat bilan qilsa ruxsat beramiz. Demak, qarshiligingiz yo'q. Hech bir shogird yoki do'stimiz biz yo'q, buni qilma deya olmaymiz, lekin o'ziga yarasha nimasi bo'lish kerakda? San'atga hurmati. San'atga hurmati bo'lish kerak. Me'yor darajasida cover qilsa, demak? Me'yor darajasida qilsa. Harajon aka, sizni ashulalaringiz ko'pincha sevgi haqida, to'g'rimi? Asosan sevgi. Qachon endi bir musofir, ona yoki vatan haqida ashulalar eshitamiz? Niyatingiz bormi o'shanaqa mavzuga o'tishga? Men endi Bahromjon ko'nglimdan gap topdingiz. Endi Xudo xohlasa, nasib qilsa, ko'nglimga tuyib qo'ygan oldinda maqsadim bor. Ota-onamga bag'ishlab, Xudo xohlasa bir qo'shiq chiqaraman degan niyatim bor. Uni lekin ko'nglimga yoqadigan bir idea, she'r chiqmayapti-da. O'shaning uchun bu shu yo'nalishda ota-ona haqidagi anaqa qo'shiq chiqara olmayapmiz. Bu ko'ngilga, o'zimga ham yoqmasa, bu xalqimizga ham yoqmaydi degan niyatdaman. Qachonki o'zimga yoqadigan bir she'r kelsa, o'zimga ham do'stlarimiz bor, she'r yozib idea qilib bering, o'sha kelgan paytda Xudo xohlasa nasib qilsa chiqaramiz degan niyatimiz bor. Hayrat aka, bu savolni sizga bejiz bermadik. Demak, bizning navbatdagi shartimiz aynan qo'shiqlar bilan bog'liq. Siz she'r qidirayotganingizni bizga aytdingiz. Sizga tayyor she'rlarni taqdim etamiz. Siz ularni kuyga solib, ajoyib bir qo'shiq yaratib berishingiz kerak. Demak, ijodkorlik mahoratingizni sinaymiz. Demak, Xayratjon aka, birinchi shartimiz hozir ozodan qo'ldagi qutichada har xil mavzuda she'rlar bor. Ya'ni ona haqida, do'st haqida, musofir haqida har xil mavzuda 4 qator she'rlarni yozib qo'yganmiz. Aynan siz hozir shuni musiqaga solib, yaxshi ashula yaratib berishingiz kerak. Men qo'ldan kelgancha. Marhamat, tayyor bo'lsangiz boshlaymiz. Demak, Xayratjon aka va qadrli teletomoshabinlar, bizning qutichamiz ichida turli xil mavzudagi she'rlar bilan to'ldirilgan. Albatta, buni tanlash imkoniyati sizda bo'ladi. 3 tane she'rni tanlaysiz va uni 3 xil yo'nalishda kuyga solib aytib berishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni 3 tasini hammasini bir xilda. Demak, boshladik. Faqat bittasini tanlang. Do'st haqida ekan. Do'st haqida, demak, o'sha do'st haqidagi she'rni o'sha yo'nalishiga qarab she'r qilib, ashula qilib aytib berishingiz kerak. Ya'ni do'stga mos tushadigan qilib. Marhamat, bizni ham bu she'r bilan tanishtirib o'tsangiz. Tug'ilmoq, yashamoq har bir boshda bor. Kimlarga omad yor, kimlar baxtga zor. Kimningdir gul umri so'lganda bekor. O'yla bu umrning savodsin ey do'st. Tingla bu ko'ngilning sadosin ey do'st. Endi buni qo'ldan kelgancha ashula qilib qo'shiq qilib beramiz, nasibingiz. Ozgina vaqt bersangiz. Albatta. Sizga yordam sifatida 1 daqiqa vaqt beramiz. She'r bilan bir tanishib chiqishingiz. Tayyormisiz? Ha, tayyorman. Demak, tayyor bo'lsak eshitamiz. Tug'ilmoq, yashamoq har bir boshda bor. Kimlarga omad yor? Kimlar baxtga zor, kimningdir gul umri so'lganda bekor, o'yla bu umrning savdosin ey do'st, tingla bu ko'ngilning sadosin ey do'st, o'yla bu umrning savdosin ey do'st, tingla bu ko'ngilning sadosin ey do'st. Qoyil, qoyil, bravo, bravo deymiz. Bu ajoyib talqinda ajoyib albatta ijro bo'ldi. Demak, sizdan shu qo'shiqni kutib qolamiz. Albatta, she'r matni tayyor. Kelsa she'ri tayyor. Juda ham zo'r bo'ldi. Endi yana bitta tanlasangiz, hozir bunda yana bir ikkita mavzuda qo'shiqlarimiz bor, she'rlarimiz. Marhamat, yana tanlasang. Ko'ramiz sizga qanday mavzuda she'r tushayotgan. Marhamat, she'r matni bilan bizni ham tanishtirsangiz. Sevgi haqida ekan bu. Aynan o'zingizni, yo'nalishingiz haqida. Agar sevsak, telba kabi sevamiz, yonib kuyib jinni bo'lib sevamiz. Qiynalib zor bo'lib kun-u tunlari, yig'lab tinmay yomon o'ylar
Süremiz eken. Siz ne icat ingizge? Mas eken aynı. Bunu doğrudan doğru şuna kıl bir olmayısınız mı oğuzur? Tayarlanmasından uzingiz. Mana dost şerimizge. Sakın yönelişte dinledik. Şimdi bunu, bu şerimizde şohlak yönelişte kuylab berseniz. Özgeçe keyfiyat bağışla. Sevgi şerimizge. Kılgın ideyamız. Agar sevsek telba kabi sevamiz, yonib kuyib jinni bo'lib sevamiz, qiynalib zor bo'lib kunu tunlari yig'lab tinmay yomon o'ylar suramiz. Agar sevsek telba kabi sevamiz, yonib kuyib jinni bo'lib sevamiz, qiynalib zor bo'lib kunu tunlari yig'lab tinmay yomon o'ylar suramiz. Qoyil, qoyil, ajoyib. Arajon Yangiboyevdan yangi tarona kutib qolamiz, xudo xohlasa. Mana ikkinchi ideyamiz ham tayyor bo'ldi. Xudo xohlasa nasib qilsa tez kunlarda buni ham kutib qolamiz. Ha, albatta bu she'rlar mana sizga tayyor she'rlar. Xudo xohlasa. Sizning yo'nalishingizda bu ajoyib. Keyin ko'pitlarni tayyorlaymiz. Ha, keyingi davomini ham topib beramiz degan umiddaman. Demak do'stlar, navbatni ikkinchi shartimizga beramiz, ketdik. Demek dostlar, navbatni ikinci şartımızga veremiz. İkinci şartımız Xayriyatjon aka, siz hazır Instagram profilinizga, o'z istoriyangizga shunday post qo'yasiz. Ya'ni, men san'atni tark etyapman deb o'zingiz kameraga qarab gapirasiz. Men san'atni tark etyapman va boshqa kasb bilan shug'ullanyapman deysiz. Aynan hozir Ozoda qo'lda ishlab turgan qutichada 10 tadan oshiq kasb turlari yozilgan. Ana o'shalardan birini tanlaysiz va men shu kasb bilan shug'ullanib boshlayman, san'atni tark etdim deb bir obunachilaringizni ishontirishingiz kerak. Demak, qanday kasblar borligini tanishtirib o'tsak. Demak, bu qutimiz ichiga biz usta, qassob, elektrik, taksist, o'qituvchi, qorovul, mexanik, fermer hamda sixondan kasblarni joylashtirganmiz. Aynan hozir siz shularni birini tanlab o'zingizni ishontirishingiz kerak obunachilaringizni. Sizlarga qaysi kasb egasi bo'lar ekanlar? Agar san'atkor ta'kid qildimi? Qanaqa kasb ekan? Elektrik. Ana elektrik. Aynan siz hozir elektrik kasbiga o'tasiz. Marhamat, telefoningizni olib muxlislarimizni ishontirish kerak, to'g'rimi? Albatta, shu men san'atni tark etdim. Elektr bo'lmoqchiman deb. O'zingiz xuddi o'sha vaziyatga tushing. Masalan, siz hozir san'at sohasini tark etdingiz va elektrik sohasida o'z faoliyatingizni yuritasiz. Marhamat, boshlasak. Tayyor bo'lsangiz. Muxlislardan uzr so'raymiz oldindan. Xayrat akaning aktyorlik qobiliyatini hozir birgalikda sinovdan o'tkazamiz. Xayratjon aka, tayyormisiz? Ha, tayyor. Demak, boshladik. Qani, ko'ramiz. Assalomu alaykum aziz muxlislar, aziz do'stlar. Mana bugun san'atni tark etishimga to'g'ri kelib turibdi. Sizlardan ming bora uzr. Kimgadir ma'qul, kimgadir noma'qul bo'lib turibdi. Bugun kun elektrik kasbini tanlashga majbur bo'lib, bemalol elektrik ishlaringiz bo'lsa, arzon narxlarda kelishilgan holda uyingizga borib elektrik ishlanishni ishlab beraman. Meni kechiringlar aziz muxlislar, do'stlar. Qani, ko'rsatingchi, istoriyangizni qo'ydingizmi? Istoriyani qo'yibmiz. Aha, mana istoriyaga qo'ydingiz. Xo'p, endi buni natijasini keyin kutamiz, do'stlar. Hozir esa 3-chi shartimizga o'tamiz. Demak, navbatni 3-chi shartga beramiz, do'stlar. Qayrataka, kimdir sizga duet aytish taklifi bilan kelsa, bu taklifni qabul qilasizmi? Endi uni do'stimizmi, ustozimizmi, shogirdimizmi taklif qilgan paytda endi qo'shiqni birinchi navbatda qo'shiqni eshitib ko'ramiz, keyin qo'shiq yoqsa bemalol taklifni. Demak, taklif qilasiz. Sizga bu savolni bejiz bermadim. Bizni ko'rsatuvimizda 3-chi shartda aynan duet aytish sharti bo'ladi, lekin bu ko'rsatuvimizda 3-chi sharti sal boshqacharoq. Ya'ni kimdir sizga emas, siz o'zingizga yaqin bo'lgan tanishingizga qo'ng'iroq qilasiz va duet aytish taklifini bildirasiz.
O'zingizni yo'nalishingizdan boshqa yo'nalishda ijod qiluvchi biror-bir tanishingizga yoki yaqiningizga. Ya'ni sizni o'sha qo'ng'iroq qiladigan insoningiz Amudaryolik o'zimizni xushovoz xonanda Timurbek Shamsiddinov. Buni u ko'rsatuvdan oldin o'zingiz aytgandingiz. Aynan Timurning yo'nalishi boshqacha, sizning yo'nalishingiz boshqacha. Timurga ham ogohlantirganmiz, shunaqangi qilamiz deb. Demak, hozir qo'ng'iroq qilsangiz, birgalikda duet eshitsak. Timurbek Shamsiddinov va hamda G'ayratjon Yangiboyev bilan. Aynan telefon orqali. Ko'rsatuvimiz sharti bilan tanishtirasiz Timur akani ham. Alo, assalomu alaykum, Timurbek sizmi? Assalomu alaykum. Ha, yaxshimisiz Timurbek? Uydagilar yaxshimi? Shukr, rahmat. Mana AMTUda o'zgacha kayfiyat ko'rsatuviga tashrif buyurgan ekan, o'sha yerga kelgandim. Shunga siz bilan bitta duet ashulayt qo'shiq aytishni taklif berdi. Shunga sizni baxtli bo'lamiz degan qo'shingizga bir duet aytsak bo'ladimi? Bo'ldi, gap qilishimiz kerak emas. Men boshlab beraman bo'lsam, nomini siz davom qildirasiz. Bugun bizning so'z oqshom anarda umr botona o'tirma onamiz deb endi biz bir umr birga bo'lamiz xudo xohlasa bo'lsa baxtli bo'lamiz bugun bizning sol oqshomimizdir ta umr bot unutilmas onamizdir endi biz bir umr birga bo'lamiz xudo xohlasa bizlar baxtli bo'lamiz baxtli bo'lamiz jonim xudo xohlasa ishon mehribonim go'zalim meni baxtli bo'lamiz jonim xudo xohlasa azizim meni, jonim meni. Baxtli bo'lamiz jonim, xudo xohlasa. Ishon mehribonim, go'zalim meni. Baxtli bo'lamiz jonim, xudo xohlasa. Go'zalim meni, jonim meni. Timurbek, qo'ldan kelgancha kulib ijro qilib berishga harakat qildik. Kamchilik bo'lsa, xafa bo'lmaysiz sizning yo'nalishingizda. Kamchilik yo'q. Rahmat, Timurbek. G'ayratjon aka, duet juda ham zo'r bo'ldi. Aynan telefon orqali duet qilganingiz bu boshqacha bo'ldi juda ham. Ajoyib tarzda bo'ldi va biz sizlardan duet kutib qolamiz. Albatta, juda ham zo'r bo'ldi. Endi esa hozir G'ayratjon akamiz Instagramiga kirib ko'ramiz, qanaqangi vaziyat bo'layotgan ekan. Marhamat, kirib ko'rsangiz, boya san'atkorlikdan nima deydi, voz kechdim, elektrik bo'laman deyotgandingiz. Ikkinchi shartimizda majbur bo'lgandingiz. Qani natijasi qanaqa bo'ldi? Qanaqangi xabarlar kelyapti obunachilaringizdan? Va buni ham ular qanday fikrda? Albatta, ularning fikri bizga ham qiziq. Albatta, fikrini bilib, keyin hazir ekanligini ham aytib qo'yishimiz kerak albatta. O'tam Muratov Sherxon akamizdan kelgan SMS ekan. Assalomu alaykum G'ayrat aka. Nega unaqa qilyapsiz aka? Bunaqa qilmang. Shunaqa zo'r qobiliyatingiz bor bo'lsa aka, elni oldidagi san'atkorlardan birisiz. Iloji bo'lsa tashlamang deb yuboribdi. Albatta, siz tashlamadingiz. San'atni tashlamadingiz. Endi esa buni hazil ekanligini ham aytib qo'ysangiz. Yana istoriyaga post qildi. Albatta, yana bitta syomka qilib, shunaqangi qilib xavotir olib o'tirishmasin muxlislaringiz. Avvalambor assalomu alaykum aziz muxlislar, yana bir bor uzr, mana AMTUda o'zgacha kayfiyatdan ko'rsatuvga kelgandim, o'sha yerda kasbingizni o'zgartasiz deb bular shart qo'yishdilar. Mana Bahramjon akamiz. Assalomu alaykum G'ayratjon aka, hech qanaqangi kasbini tark etganlar yo'q. Assalomu alaykum barchaga. Bu AMTUda telekanalida o'zgacha kayfiyat loyihasi edi. Kasbimiz o'zgarmaydi. Xudo xohlasa elni xizmatidamiz. Bu hazil edi, hammasi hazil edi. Bu ko'rsatuvda
ko'p ko'rsatuv shart edi. Muxlislar xafa bo'lmaysizlar. Albatta muxlislarimiz to'g'ri tushunishadi degan umiddamiz. Bu barchasi o'zgacha kayfiyat ulash uchun edi. Mana obunachilarni ham ogohlantirib qo'ydik do'stlar. Endi shu joyda ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetib bormoqda do'stlar. Bizning bugungi o'zgacha kayfiyat ko'rsatuvimizning 2-sonining mehmoni bo'lgan G'ayratjon Yangiboyev akamizga kattakon rahmat aytamiz. Rahmat. Allohim elimiz tinch bo'lsin, yurtboshimiz omon bo'lsin, xalqimiz turmushi bundan da farobon bo'lsin. Mana karantin qoidalariga amal qilgan holda hammamiz uyda qolaylik. Xudo xohlasa nasib qilsa yaxshi kunlarimiz oldinda. Tez kunlarda bu koronavirus pandemiyasidan ozod bo'lib, yaxshi kunlarimiz, to'ylarimiz boshlanib ketsin. Sizlarni ham ijodingizga omad tilaymiz. ATV telekanaliga ham rahmat. Sizga ham ko'rsatuvimizga tashrif buyurganingiz uchun kattakon rahmat aytib qolamiz. Tilaklar uchun alohida tashakkur izhor etamiz sizga. Qadrli teletomoshabinlar, ATV telekanali O'zgacha kayfiyat loyihasi yaqin daqiqalar ichida xonadoningiz mehmoni bo'ldi. Do'stlar, har doim kulib yuring, chunki tabassum har doim modada. Doimo tabassum qiling azizlar. Tabassum orqali siz hayotni uzaytirasiz, do'stlaringizni mamnun etasiz, dushmanlarni yengasiz. Nasib etsa keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha aman bo'ling. Ko'rishguncha xayr do'stlar. Qo'rqoq oqalisan, yaxshimisan? Sen bilan bitta xush xabardan bo'lishaman deb kelgandim. Men bu qizga uylanmoqchiman. Sen üçün ben neler kılmadım, başkalara hiç karamadım. Endi bildim, endi anladım, sen beni kop yaman aldadın. Sen üçün ben neler kılmadım, başka kıza hiç karamadım. Sevmi men
ko'rsataman senga ertaga bitta narsa ko'rsataman. Qani ketdik bo'lmasa. Ahmani yaraldadı. Gülüp qarab gözlerime. Endi içim sevmimen. Vede verdim özüm özüme. Eme qani o'ziman sevasmi? İshonmaysanmi? İshonaman. Qachonki mash mashinangizni sotib meni nomimga uy olib bersiz. Sen hamma bolalarni shunaqa qildisanmi?